Assalomu alaykum. Mana hozirda Targetda abituriyent kino loyihasida o'qib kelayotgan bitiruvchi talabalarimiz bilan SMM darslarini boshlab oldik. Bu darslar orqali kelajakda yosh biznesmenlar o'z bizneslarini to'g'ri yurg'izish, to'g'ri rivojlantirishni o'rganishyapti. O'sha amalda qo'llab o'rganishni boshlashdi. Bu kasb orqali kelajakda mana ijtimoiy tarmoqlar orqali to'g'ri yurg'izish, to'g'ri reklama berish, o'zligini mahsulotini biznes qilishmoqchi bo'lsa, o'zligini mahsulotini to'g'ri auditoriyaga yetkazib berishni o'rganishyapti. Abituriyent kino loyihasida yo'lga qo'yilgan bu darslar bonus tariqasida berilyapti. Hozirda mana abituriyent uchun loyihasi ham ishga tushib bo'lgan. Bu loyihada uja talabalarimiz o'qishni boshlashgan, ularga ham kurs yakunlarida xuddi shunaqa SMM darslarini yo'lga qo'yamiz. Ularga ham kelajakda biznes qilishlari uchun to'g'ri yo'l, to'g'ri yo'nalish va to'g'ri maqsad qo'yishlarini o'rgatamiz.